Assalomu alaykum, yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum, tanishing bugun dasturimizda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida nutq so'zladi. Angor tumanidagi tabiiy gaz muammolari qachon tugaydi? Buxoroda bank mansabdorlarining jinoyati fosh etildi. Qalla Orol tumanida er sobiq turmush o'rtog'ining umriga zomin bo'ldi. Ilk bor daktil nutqidagi darsliklar yaratildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasi pandemiya davriga to'g'ri keldi. Shu sabab sessiya virtual uslubda olib borildi. Unda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ham nutq so'zladi. Davlatimiz rahbari jahon hamjamiyati e'tiborini avvalo dunyoda hukm surayotgan global muammo, koronavirus pandemiyasiga qaratdi. Shuningdek, mintaqaviy hamkorlik, iqlim o'zgarishlari, kambag'allikka qarshi birgalikda kurashish va Afg'oniston bilan bog'liq vaziyat borasida ham o'z tashabbuslarini ilgari surdi. Prezidentimiz o'z nutqida ijtimoiy mavzular, gender tengligi va yoshlar siyosatiga ham alohida urg'u qaratdi. Bundan tashqari, Markaziy Osiyo davlatlarining jahonga chiqishi, xususan bu borada O'zbekistonda yo'lga qo'yilgan o'ziga xos tizimga to'xtalib, xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikni yanada mustahkamlashga chaqirdi. Davlatimiz rahbari o'z so'zida O'zbekiston xalqaro darajadagi nufuzli tadbirlar, xususan kelgusi yilda Markaziy Osiyo jahon sivilizatsiyalari chorrahasida mavzuidagi xalqaro forumni qabul qilishga tayyor ekanini ta'kidladi. Prezidentimizning mazkur nutqiga bag'ishlab poytaxtimizda muloqot tashkil etildi. Unda Oliy Majlis Senati raisi va uning a'zolari, shuningdek, hukumat vakillari, xalqaro ekspertlar ishtirok etishdi. O'zbekiston jahon maydonida. Buni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning kuni kecha Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida ilgari surgan fikrlari, tashabbuslari misolida ko'rishimiz mumkin. Chunki bu fikrlar, tashabbuslar va takliflar ma'lum bir mintaqa yoki mamlakat emas. Butun bir dunyo hamjamiyati manfaatlariga mos va shu sababdan ham butun dunyo hamjamiyati tomonidan ma'qullanmoqda va qo'llab-quvvatlanmoqda. Bugun ana shu kabi masalalar muhokama markazida bo'lmoqda. Muhokama ishtirokchilari avvalo mamlakatimiz prezidentining mazkur muhim anjumandagi nutqining mazmun mohiyatiga to'xtalib, uning bugungi davr va dunyo sahnasidagi o'rni hamda ahamiyati xususida so'z yuritishdi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida alohida ta'kidlagan har bir insonning asosiy huquq va erkinliklarini, salomatligi va farovonligini ta'minlaydigan adolatli global tizimni dunyo hamjamiyati bilan birgalikda yaratish maqsadidagi takliflarini mutaxassislar atroflicha muhokama qilib, ularni hayotga tatbiq etishning zaruratini sharhladi. Davlatimiz rahbari mana shu nutqlarida nafaqat mamlakatimiz uchun dolzarb bo'lgan, balki butun mintaqamiz uchun, mana shu Markaziy Osiyo mintaqasi, Afg'oniston va shu jumladan butun dunyo uchun juda ham dolzarb bo'lgan muammoli masalalarni ko'tardilar va ularning aniq yechimi bo'yicha muhim tashabbuslarni ham ilgari surdilar. Hozirgi aytib o'tilgan mana shu muhim tashabbuslarni yechishda hamma davlatlar muloqotga chaqirdi. Birinchi nomda. Ikkinchidan, tinchlik va barqarorlikni ta'minlashga birgalikda hal qilishga birlashishga chaqirdi. Ta'kidlash joizki, davlatimiz rahbarining nutqi faqat taklif va tashabbuslardan iborat bo'ldi. Quvonarlisi, ularning barchasi dunyo hamjamiyati e'tiboridan chetda qolmayapti. Onlayn ishtirok etayotgan xalqaro kuzatuvchilar va hamkorlarning so'zlari fikrimizni isbotlaydi. Bizning oxirgi 4 yilda O'zbekiston shunday katta muvaffaqiyatlarga erishgan bo'lgan bo'lsa va o'zining jahon yetakchiligini ko'rsatgan bo'lsa, nimaga bu mintaqa va jahon miqyosida ham shunday natijalarga erishishi mumkin emas? Butun jahonda faqatgina ikkitagina davlat bu yili o'zining ichki yalpi mahsuloti o'sishi bilan chiqish ko'rsatkichini beryapti. Va bu pandemiya davrida bunday natijalarga erishishi Jahon bank statistika bo'yicha ham amalda ko'rsatilyapti. Va bu o'zidan o'zi albatta O'zbekiston iqtisodiyotining bittasini ko'rsatyapti. Shuningdek, mamlakatimiz prezidenti transport kommunikatsiya aloqalarini rivojlantirishdan tortib, Afg'oniston, Orol bo'yi mintaqalari masalalariga ham alohida to'xtalib o'tdi. Bundan tashqari xalqaro forumlar tashkil etish bo'yicha takliflarini bildirdi. Shuningdek, prezidentimiz bu gal ham yoshlar mavzusini asosiy masalalar qatoridan chetda qoldirmadi. Mamlakatimiz rahbari o'z nutqlarida O'zbekiston qariyb
50%dan ortiqroq aholining qismini yoshlar tashkil qilishini va bu sohada ham olib borilayotgan ishlarga to'xtab o'tdilar. Hozirgi kunda O'zbekistonda yoshlarga oid davlat siyosatini qo'llab-quvvatlash maqsadida yoshlar ishlari agentligi tashkil etilganligi, yoshlar parlamentlarini tashkil etilganligi va yoshlarning xohish istaklarini ro'yobga chiqarish uchun ularga yaratilayotgan shart-sharoitlar haqida gapirib o'tdilar. Shuningdek, bu yil Samarqandda yoshlar huquqlariga bag'ishlangan xalqaro veb-forum masalasiga ham to'xtalib o'tdilar. Aynan mana shu veb-forumda ham minglab yoshlar xorijdan va O'zbekistondan yoshlar huquqlarini himoya qilish, u manfaatlarini yanayamda kengaytirish va ularni qo'llab-quvvatlash nuqtai nazaridan takliflar berishganligi va faol ishtirok etganlarini e'tirof etib o'tdilar. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotining 72 sessiyasida taklif etilgan yoshlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyani yanayamda jadallashtirish va boshqa mamlakat vakillarini ham ushbu konvensiyani qabul qilishga chaqirib qoldilar. 2017 yilda ushbu tashabbusni ilgari surganlarida O'zbekistonda xalqaro ekspertlar, yoshlar siyosati bo'yicha ekspertlar, milliy va xorijiy o'sha soha mutaxassislari hamkorlikda ushbu konvensiyani loyihasi ishlab chiqilgandi. Uni zarurati nimada? Mana pandemiya sharoiti yana bir bor yoshlar huquqlarini himoya qilishda barcha mamlakatlarni sa'y-harakatlarini birlashtirish dolzarbligini ko'rsatib turibdi. Jahon mehnat tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, 2020 yilning 1.5 yillik o'zida dunyoda 14% ish o'rinlari qisqargan ekan. Bu degani 400 millionta ish o'rni. Va natijada juda katta aziyat chekadigan aholi toifasi bu aynan yoshlarni tashkil qiladi. Aynan shu sababda mana shu yoshlarga munosib mehnat sharoitlarini yaratish, ularni iqtisodiy imkoniyatini kengaytirish orqali butun dunyoda iqtisodiy barqarorlikka erishish, tinchlik, xotirjamlikka erishish muqarrarligi ham mana shu tashabbusdan ko'rinib turibdi. Xulosa qilib aytganda, davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, O'zbekiston jahonning barcha mamlakatlari bilan keng ko'lamli va o'zaro manfaatli sheriklikni, Birlashgan Millatlar Tashkiloti va uning institutlari bilan amaliy muloqotni rivojlantirish uchun doim tayyor. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasi 75-chi sessiyasida so'zlagan nutqi ko'plab xalqaro tashkilotlar vakillarining ham e'tiborini tortdi. Jumladan, Yevropa siyosati va xavfsizlik siyosati instituti prezidenti Werner Fastlabend O'zbekiston prezidentining tashabbuslari nafaqat O'zbekistonning yoki Markaziy Osiyo mintaqasining, balki butun dunyo rivoji uchun juda muhim hissadir deya ta'kidlagan bo'lsa, UNESCO bosh direktori Одри Азуле o'zining Twitter'dagi sahifasida men prezident Mirziyoyevning 2021 yilda Xivada Markaziy Osiyo bo'yicha xalqaro madaniy forum o'tkazish tashabbusini mamnuniyat bilan qabul qilaman deya ta'kidlagan. Shironori Fushita, Yaponiyaning xalqaro aloqalar instituti katta tahlilchisi, O'zbek-Niderlandiya do'stlik fondi direktori Daliya Chakar, Birlashgan Brussel biznes instituti professori Yalchin Saxankay va boshqa o'nlab siyosatchilar va xalqaro tashkilotlar vakillari prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan tashabbuslarni yuqori baholashmoqda. Bundan tashqari, davlatimiz rahbarining Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasi 75-chi sessiyasida so'zlagan nutqi ko'plab xorijiy bosma va elektron ommaviy axborot vositalarining ham e'tiborida bo'ldi. Xususan, Komsomolskaya pravda, Qozog'iston, Rossiyaning Lenta.ru, Mir24, Rambler, TASS saytlarida ham to'xtalib o'tilgan. Maqolalarda prezidentimizning Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida pandemiya paytida davlatlarning ixtiyoriy majburiyatlari to'g'risidagi xalqaro kodeksni ishlab chiqish tashabbusini ilgari surayotganiga alohida urg'u berishgan. Shuningdek, Buyuk Britaniyadagi The Decision, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Business Insider saytlarida prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan tashabbuslar haqida to'xtalib o'tilgan. Aholining turmush sharoitini yaxshilash, ayniqsa kommunal sohadagi muammolarni hal etish borasida qator ishlar qilinmoqda. Ammo vaqt shuni isbotladiki, bu borada yechimini kutayotgan masalalar va og'riqli nuqtalarning oxiri ko'rinmayapti. Yurtdoshlarimizning e'tiroziga sabab bo'layotgan vaziyatlar allaqachon hal qilinishi lozim edi. Afsuski, muxbirimiz mavzuni Angor tumanidan tayyorlangan lavha bilan davom ettiradi.
Angor tumani Gulzor mahallasi, Ibn Sino va Istiqlol ko'chalarida yashovchi aholi suyultirilgan gazdan foydalanishadi. Albatta, qachonki bu ne'mat buyurilganda nasib qilgandi. Joriy yilning 5-sentyabr kuni xonadonlarda bo'lib ta'minot masalasi bilan qiziqqanimizda, ular gaz balonlari oxirgi marta 15-iyunda to'ldirilganligini tasdiqlovchi qaydnomani taqdim qilishdi. Shuncha vaqt o'tibdi. Tabiiyki, iste'molchi sifatida mahalla ahli bundan norozi. Kimga uchrashib, kimdan olishni bilmaysan. Hech bo'lsa, bir yarim oyga bir marta kelsa ham, izma-iz ketaveradi. Suhbatlar asnosida mahalladoshlar muammo bilan bog'liq yana bir masalani ko'ndalang qo'yishdi. Ta'kidlashlaricha, avgust oyining oxirlarida tuman gaz korxonasi bilan shartnoma tuzish uchun ular 10 ming so'mdan, yong'in xavfsizligi uchun 23 ming so'mdan va yana har gal gaz to'ldirish uchun keladigan tuman gaz xodimlari 3 mingdan olib ketishdi. Qarangga, o'tgan 81 kun mobaynida yetkazilgan gaz sabab aholidan 36 ming so'mdan qo'shimcha mablag' yig'ilgan. Eng yomoni, olingan bu mablag'lar uchun hech qanday xizmat ko'rsatilmagani ta'kidlanmoqda. Kvitansiyalarni berib ketdi, almashtirib o'rnatib beramiz dedi. Biz o'zimiz o'rnatib, o'zimiz almashtiramiz gazni. Xodimlar kelib o'rnatib almashtirib bermaydi buni. Har yangi gaz olib kelganga bunga 3 ming so'mdan to'lov qilamiz. Mana bu shartnomasi uchun ham alohida pul olib ketdi. Mana bu shartnoma qilib ketdi, qanaqadir shartnoma dedi. Plastik o'tkazar ekan gazlar, biz gazga pul to'lar ekanmiz, plastikka pul tashlatar ekanmiz. Nechsin bo'lsa shuni shartnoma qilib ketishdi. 5 mingdan 10 ming oldi har bitta shartnoma uchun. Favqulodda holatlar, yong'in dedi shekilli, mana bu. Endi qanday holatlarlik bilmayman, shu holatlar bo'yicha dedi, to'lov qiling deb aytdim, bizga xizmat ko'rsatmaysizlarmi dedi. Men dedi, faqat yig'im yig'aman dedi. Shunga yig'ishim mumkin dedi. Bu singari holatlar matbuot yoki ijtimoiy tarmoqlarda aks etganda ko'pincha aybni yana aholi zimmasiga to'nkab qo'yishadi. Balki bizni kuzatib turgan mas'ullarning ko'nglidan hozir ham xuddi shunday o'y-xayol kechayotgandir. Umid qilamizki, yuqoridagi muammolar, afsuski, u viloyatning faqatgina Angor tumanida emas, keng miqyosda o'rganiladi. Huquq-tartibot idoralaridan rasmiy munosabat kutib qolamiz. Maloqat Mengliqulova, Nurkomil Majidov, Surxondaryo, Yoshlar. Yana e'tiroz, yana norozilik. Bu safar fuqarolar bank mutasaddilaridan norozi bo'lishdi. Buxoro tumanidagi bu holat bank mansabdorlari jinoyatining fosh etilishiga sabab bo'ldi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, Buxoro tumanida istiqomat qiluvchi fuqarolar Aksiyadorlik tijorat xalq banki Galasiyo filiali mansabdor shaxslaridan norozi bo'lib, iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining tuman bo'limiga murojaat qilishgan. Arizada keltirilishicha, hozirda Xalq bankining jondor filiali boshqaruvchisi vazifasida ishlagan, muqaddam bankning Galasiyo filiali boshqaruvchisi lavozimida faoliyat yuritgan mas'ul rahbar bugunda qamoq jazosiga hukm qilingan shaxs nomida bo'lgan korxonalar hisobiga katta miqdorda kredit o'zlashtirgan. Tergovga qadar surishtiruv harakatlari davomida Refinet Tastim mas'uliyati cheklangan jamiyatning norasmiy rahbari tomonidan 2019-yilda Xalq bankining Galasiyo filialidan MCJ'ning aylanma mablag'larini to'ldirish maqsadida jami 950 million so'm miqdorida kredit mablag'larini olib, mazkur kredit mablag'larini o'ziga tegishli bo'lgan Supreme Golden Brick va Stroy Service Buxoro MCJ'larining hisob raqamlariga o'tkazib, jami 811 million 583 ming so'mlik qarzdorlik vujudga kelganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bundan tashqari, huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan olib borilgan o'rganishlar davomida ushbu shaxs tadbirkorning 180 million so'mga baholangan bitta ko'chmas mulkni noqonuniy taqiqdan chiqarishga hamda kredit mablag'ini noqonuniy naqdlashtirib berishga ko'maklashgani ham oydinlashdi. Inson tarbiyasi uning hayot yo'lini belgilab beruvchi asosiy omillardan biri. Bu oilaviy munosabatlarga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Biz hozir e'tiboringizga taqdim etadigan hodisaga aynan tarbiya va noto'g'ri o'rnatilgan oilaviy munosabatlar sabab bo'lganini ko'rish mumkin. Jizzax viloyati G'allaorol tumanida er sobiq turmush o'rtog'ining hayotiga zomin bo'ldi. G'allaorol tumanining Guliston qishloq fuqarolar yig'inidagi xonadonda sodir etilgan jinoyatga sobiq er-xotin o'rtasidagi mojaro sabab bo'ldi. Joriy yilning 21-sentyabr kuni ertalab soat 6:00 yaqin atrofdagi Uzum daladan qaytayotgan 1984-yilda tug'ilgan fuqaro shu mahallada yashovchi 1990-yilda tug'ilgan sobiq xotini uyining oldida qizining boshiga tosh bilan urib, jarohat yetkazayotganini ko'rib qoladi. Borib ayolni urishadi. Natijada o'rtada janjal chiqib,
erkak yerga yiqiladi. Xotin esa qo'lidagi oshxona pichog'i bilan sobiq eriga tashlangan vaqtda erkak o'zini himoya qilish maqsadida yerdan tosh olib, ayolning boshiga bir marta uradi. Bosh miya yopiq jarohati, bosh miyaga qon quyilishi natijasida ayol voqea joyida vafot etadi. Uydan chiqib akamnikiga turaman. Bu yerda turadi. Nöbete yitirdim mi? Nerede kızımın ürkellesini yapıp koyun. Keyin mağa uğrasan diye bildim mi? Nerede beni cevap şükürttük yani şimdi arıza kanada. Oldu bıçağı varken, keyin ekonomiz duvarı taz an okulduk keyin. Şimdi gitmedi keyin. Özümde kımaya kılış için taş bunu vurdum keyin. Ushbu oilada muammoli munosabatlar avvaldan bor edi. Bir yil muqaddam o'zaro kelishmovchilik oqibatida xotin erini pichoqlab qo'yib, sudlangan. Unga nisbatan ozodlikni cheklash jazosi qo'llanilgan. Shifoxonada murakkab jarrohlik amaliyotini o'tkazgandan so'ng er esa xotini bilan ajrashib, uydan chiqib ketgan va qo'shni uyda yashovchi akasinikiga ko'chib o'tgan. 3 nafar farzand sobiq xotini bilan yashab kelgan. Holat yuzasidan G'allaorol tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Xabaringiz bor, Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari nufuzli armiya 2020 xalqaro armiya o'yinlarida munosib ishtirok etdi va kuchli raqiblar bilan bellashib, g'olib hamda sovrindorlar safidan o'rin egalladi. Yurtimizga xalqaro musobaqa g'olibligini taqdim etgan azamat yigitlarga O'zbekiston Respublikasi prezidenti nomidan qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Dunyo armiyalardan 5000 nafardan ortiq harbiy xizmatchilar qatnashgan nufuzli musobaqada O'zbekiston bu yil har qachongidanda yuqori natijalarni qayd etdi. 32 davlat ichida umumjamoa hisobda 3-chi o'rinning egallanishi hozirda milliy armiyamizda amalga oshirilayotgan tizimli islohotlarning samara berayotganini anglatadi. Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyevning qaroriga muvofiq xalqaro armiya o'yinlarida 1-chi o'rinni egallagan Sodiq Do'st, harbiy tibbiy estafeta, yo'l patrulli jamoalari a'zolari va musobaqalarda rekordlar qayd etgan harbiy xizmatchilar O'zbekiston Respublikasi prezidentining qo'l soatlari bilan taqdirlandi. 2 yildan beri shu musobaqaga qatnashayotgan bo'lsam, harbiy tibbiyot sohasida boshqa davlatlarni o'sha kasbiy professional mahoratlari bilan ko'nikmalar almashayapmiz. Yildan yilga o'sha murakkablashib borayotgan tibbiyot sohasida ham o'zimizga yangidan yangi kashfiyotlar yaratyapmiz. Xalqaro armiya o'yinlarida alohida jonbozlik ko'rsatgan harbiy xizmatchilarga navbatdagi harbiy unvonlar muddatidan oldin topshirildi. Sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritgan barcha jamoalar vakillariga namunali xizmatlari uchun ko'krak nishoni, esdalik sovg'alari topshirildi. Ta'kidlash joizki, mamlakatimiz mezbonlik qilgan harbiy tibbiy estafeta, yo'l patruli va Rossiya Federatsiyasida kechgan Sodiq Do'st musobaqalarida shohsupaning eng yuqori pag'onalari egallangani xalqimizga qanchalik xursandchilik baxsh etgan bo'lsa, sovrindorlarning o'ziga ham ko'tarinki ruh bag'ishladi. Bugungi kunda Toshkent viloyati Bo'stoliq tumanida 41357 aholi va 1393 ulgurji elektr energiyasi iste'molchilari bor. Tuman elektr tarmoqlari korxonasining tasarrufida esa 1912.19 km uzunlikdagi havo va kabel tarmoqlari mavjud. Ushbu tarmoqlar 2020-2021 yillar kuz-qish mavsumiga tayyormi? Muxbirimiz Bo'stoliq tumanida bo'lib, ushbu jarayon bilan bevosita tanishdi. Respublikamizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Toshkent viloyatining Bo'stoliq tumanida ham kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari jadal olib borilmoqda. Ayniqsa aholini uzluksiz elektr ta'minoti bilan ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlar talaygina. 2020-2021 yillar kuz-qish mavsumida elektr tarmoqlari va uskunalari, bino va inshootlarni barqaror ishlashini ta'minlash yuzasidan yillik reja 197 km bo'lib, amalda 191.1 km uzunlikdagi elektr tarmoqlari mukammal ta'mirlandi. Turgan joyimiz hozir Bo'stoliq tumani elektr tarmoqlari korxonasiga tegishli 110-35.6 kilovoltli past stansiya oqsotamizda 10.000 quvvatga ega bo'lgan transformator hozirgi kunda 16.000 quvvat transformatorga almashtirilmoqda. Hozirgi kunda ish jarayoni ketyapti. 1 oktyabr holatigacha elektr energiyasi 16.000 quvvat bo'lgan transformator kuchlanishga ega bo'ladi. Shuningdek, aholini aqlli elektr hisoblagichlari bilan ta'minlash jarayoni ham uzluksiz davom etmoqda. Tuman hokimiyatining bevosita nazorati ostida olib borilayotgan ishlardan aholining fikri ham ijobiy. Hozirgi kunda tumanimizga 10.000 dona aqlli ishlovchi olib kelib, shundan 7.5 mingtasi joylarga o'rnatilib, konsentratorlari bilan o'rnatilib, bazaga kiritildi. Elektr energiyani joyidan turib, masofaviy boshqarib, to'lov amalga oshirilish imkoniyatlari mavjud.
Tadbirkorlar o'rtasida halol raqobatni ta'minlash, iste'molchilarni qalbaki mahsulotlardan ogoh etish, shuningdek, aholi orasida sifatli, ishonchli mahsulotlarni xarid qilishni targ'ib etish uchun respublikamizning barcha viloyatlarida joylashgan yirik savdo shoxobchalarida bosqichma-bosqich kontrafaktsiz hudud yaratish rejalashtirilgan. Bu harakatning amaliy ifodasi sifatida navbatdagi qadam tashlandi. Контрафакт асл махсулот брендини ўзлаштириб, интеллектуал мулк ҳуқуқларини жиддий равишда бузиб чиқарилган маҳсулот саналади. Ҳар бир харидор бозор расталари ёки савдо дӯконларида бирор марта бўлса ҳам контрафакт маҳсулотларга дуч келган. Шундай маҳсулотлар бўладики, уларни бир қарашда фарқлаш қийин. Ўз нуфузи ва харидорларга эга йирик савдо мажмуалари ана шундай сохта маҳсулотлар ишлаб чиқарувчиларга учраб алданиб қолмасликлари учун тажриба алмашиш ва истемолчилар ҳуқуқини ҳимоя қилиш мақсадида интеллектуал мулк агент hamda savdo majmualari bilan memorandum imzolandi. Siremaski mamlakatimiz hududida ayrim qo'shtirnoqchidagi uddaburon tadbirkorlar tomonidan aholi sevib iste'mol qiladigan oziq-ovqat mahsulotlari va maishiy buyumlarni kontrafakt nusxalarini tayyorlab bozorga chiqarishga urinishmoqda. Xo'sh, buning oqibatlari nimalarga olib keladi? Aslida buning oqibatlari avvalambor o'sha tadbirkorlarni halol tadbirkorlar faoliyatini reytingi tushib ketishga olib keladi. Undan tashqari iqtisodiy ko'rsatkichlar pasayib ketadi va qolaversa Respublikamizga chetdan kiradigan investitsiyalarning kirishi va faoliyatiga ham to'sqinlik qiladi. Memorandumda belgilangan vazifalar bo'yicha tadbirkorlar savdo do'konlarida sotilayotgan mahsulotlar haqida agentlikka so'rov yo'llash orqali mahsulotning kontrafakt yoki kontrafakt emasligi to'g'risida mutaxassis fikrini olish huquqiga ega bo'ladilar. Poytaxtimizda ta'mirdan chiqqan maktablarni foydalanishga topshirish davom etmoqda. Shayxontohur tumanidagi 299-chi umumta'lim maktabi ham kapital ta'mirlanib, muassasada yana ta'lim jarayonlari boshlandi. Ochilish marosimi va hozirlangan sharoitlar haqida Aziza Ilyosxonova xabar qiladi. Ilm o'chog'i hisoblanmish maktablar mana bir necha yildirki zamonaviy dizaynlar asosida turli ranglar palitrasi uyg'unligida ta'mirlanmoqda. Shayxontohur tumanidagi 299-chi maktab ta'mirida ham ana shunday yangicha yondashuvga urg'u berilganini ilg'ash mumkin. 1317 ta o'quvchi tahsil oluvchi mazkur muassasa sharoitlari ishchi guruh tomonidan o'rganilib, faoliyat yuritishiga ruxsat berildi. 2019 yil noyabr oyida kapital rekonstruksiyaga tushdi. 7 milliard 200 ming ajratildi. Hozirgi kunda juda ham chiroyli zamonaviy maktabga aylandi. Tomlarimiz hammasini yopildi. Sanuz, issiqxonalar hammasi yangilanib ta'mirdan juda ham chiroyli bo'lib chiqdi. Ikkita sport zal, futbol maydoni, eng quvonarli hodisa kutubxonaning, elektron kutubxonaning tashkil etilishi, qolaversa fizika, biologiya, kimyo xonalarining laboratoriya jihozlari bilan ta'minlanganligi bu juda ham quvonarli holat bo'ldi. Maktabdagi sinfxonalar, sport zallari, ulardagi yangi mebel jihozlari o'quvchilarning sifatli bilim olishiga shay, ammo hali olib kelinish kutilayotgan jihozlar ham bor. Aytish joiz, mazkur o'quv dargohida o'quvchilarning 30% an'anaviy tarzda, 70% esa onlayn shaklda tahsil olishni davom ettirishadi. Azizaxon Ilyosxonova, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Zaif eshituvchi bolalar uchun ilk bor daktil nutqidagi darslik yaratildi. Kar va zaif eshituvchi bolalar muassasalarining tayyorlov sinflari uchun mo'ljallangan mazkur darsliklar Xalq ta'lim vazirligi va Respublika ta'lim markazi tashabbusi bilan chop etildi. Poytaxtimizning Olmazor tumanida joylashgan 106-sonli zaif eshituvchi bolalarga ixtisoslashtirilgan maktab-internatida mazkur kitob taqdimoti bo'lib o'tdi. Eshitishida nuqsoni bo'lgan bolalar ta'lim muassasalarida tayyorlov sinflari tashkil etilgan hamda har o'quv yiliga mo'ljallangan o'quv rejadagi tayyorlov sinflari uchun o'quv fan soatlari ajratilgan bo'lsa-da, biroq ular uchun darsliklar mavjud emas edi. Ilgari mazkur yo'nalishdagi maxsus maktab-internatlarning o'quvchilari faqatgina daktil nutq jadvalidan iborat tarqatma materiallaridan foydalanib kelishgan. Bu yil aynan mana shu yo'nalishdagi tayyorlov sinf o'quvchilari uchun 7 nomda yangi darsliklar yaratildi. Bu daktil nutq albatta bolalarni nutqiy muloqotga erta kirishlariga imkoniyat yaratadi. Chunki bu bolalarimizni barchasi ham maktabgacha ta'lim muassasasidan maktabga kirib kelmaydi. To'g'ridan to'g'ri uydan keladigan o'quvchilarimiz ham bor. Ular esa ota-ona bu bolalar bilan daktil nutqda qanday muloqot qilishlarini bilishmaydi. Bu darsliklar nafaqat o'qituvchi, o'quvchi, balki ota-ona uchun ham juda zarur metodik qo'llanma deb o'ylaymiz. Endilikda ushbu darsliklar orqali ota-onalar farzandlari bilan mustaqil ravishda uyda bemalol shug'ullanish imkoniga ega bo'ladilar. Olma so'z yozilib, tegiga daktili ham yozilgan. Buni qulaylik tomoni bolajonlar ham
so'zni o'rganadi, ham daktilda qo'llarini ishlatishni o'rganadi. Avvallari biz ko'rgazmali qurollardan, daktil alfbolardan foydalanib dars o'tganmiz. Hozir bularni hammasi umumlashganda kitobni o'zida berilib borildi. Shu tomonlari juda qulay bo'lib yaratildi. Bu nima bolajonlar? Nor. Anor. Bundan tashqari ushbu maktab internatda o'quvchilar uchun statsionar apparatlar ham o'rnatilgan bo'lib, bu esa zaif eshituvchi bolalar uchun bilim olish imkoniyatlari yanada kengayishiga xizmat qiladi. Bu apparaturalarni taqish orqali bolajonlar yaxshi eshitib, ommaviy bolalar qatori bir-biri bilan muloqotda darsni yaxshi o'zlashtirishga harakat qilib borishadi. Yangi davr ijodkorlari sizlarga tayyorlab qo'ygan xabar va lavhalar mana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni kuzatib boring. Xayr, omon bo'ling.